Hurmatli tinglovchi, temiryo'l transporti asoslari fanining navbatdagi ma'ruzasi, ma'ruza mavzusi poyezdlar harakatini tashkil qilish. Ushbu ma'ruzada quyidagi savollar ko'rib chiqiladi. Poyezdlar harakatini tashkil qilish asoslari, poyezdlar harakati grafigi, uning ahamiyati, temiryo'l xo'jaliklari ishini bir butun tashkil qilishdagi o'rni, harakat grafigi turlari va tarkibiy qismlari, grafikni tuzish tartibi, harakat grafigining asosiy ko'rsatkichlari. Poyezdlar harakatini tashkil qilish, ularni qabul qilish, jo'natish va o'tkazib yuborish jarayonlari, temir yo'llardan texnikaviy foydalanish qoidalari, poyezdlar harakati va manevr ishlarini tashkil qilish hamda temir yo'llarni signallashtirish yo'riqnomalari asosida tashkil etiladi. Poyezdni stantsiyaga qabul qilish, barcha turdagi signallashtirish va aloqa tizimlarida kirish signalining ruxsat belgisi bilan amalga oshiriladi. Har qanday ajratish punkti stantsiyalarda poyezdlarni qabul qilish, jo'natish va beto'xtov o'tkazib yuborish bo'yicha faqat bir kishi, stantsiya navbatchisi buyruq beradi. Dispetcherlik markazlashtirishda poyezdlar harakatini stantsiyalarda strelka va signallarni navbatchi poyezd dispetcherining o'zi bajaradi. Bir yo'lli temir yo'l uchastkalarida yoki ikki yo'lli uchastkalarida noto'g'ri yo'l bo'ylab perigonga poyezd jo'natish uchun stantsiya navbatchisi avval shu tomondagi qo'shni stantsiya navbatchisidan tegishli tartibda ruxsat so'rab olishi kerak. Avtoblokirovka bilan jihozlangan bir yo'lli uchastkalar bundan mustasno bo'lib, ularda poyezd qo'shni stantsiya navbatchisidan ruxsat olmay, birinchi blok uchastka bo'shagandan so'ng poyezd dispetcheri ko'rsatmasi bo'yicha jo'natiladi. Ikki yo'lli uchastkalarda har bir bosh yo'l odatda poyezdlarning bir tomonga qarab yurishi uchun xizmat qiladi. Mustaqil davlatlar hamdo'stligi, shu jumladan O'zbekiston temir yo'llarida o'ng tomonlama harakat qabul qilingan. Avtoblokirovka bilan jihozlanmagan ikki yo'lli uchastkalarda qo'shni stantsiya navbatchisidan avval jo'natilgan poyezdning yetib kelgani haqida xabar olingandan so'ng keyingi poyezd perigonga jo'natiladi. Avtoblokirovkada esa birinchi blok uchastka bo'shagandan so'ng keyingi poyezd jo'natiladi. Ayrim hollarda poyezd dispetcherining buyrug'i bilan poyezd ikki yo'lli uchastkada perigonga qarama-qarshi harakat yo'li, ya'ni noto'g'ri yo'l bo'ylab jo'natilishi mumkin. Poyezdni qabul qilish va jo'natish oldidan stantsiya navbatchisi dispetcheri markazlashtirishda poyezd dispetcheri stantsiyaning poyezd o'tadigan yo'li bo'ylab strelkalar va yo'llarda manevr harakatlarining to'xtatilishini ta'minlaydi. Temir yo'llarda poyezdlar harakat grafigi deb nomlangan jadval asosida harakatlanadi. Poyezdlarning harakat grafigi temir yo'llardan foydalanish bo'yicha bajariladigan barcha ishlar rejasining chizma ko'rinishini ifoda etadi va tashlarni tashkil qilishning asosi hisoblanadi. Poyezdlarning harakat grafigi quyidagilarni ta'minlashi kerak. Yo'lovchi va yuklar tashish ishlarini bajarish, poyezdlar harakatining xavfsizligini, uchastkalarning poyezd o'tkazish va tashish stantsiyalarining qayta ishlash qobiliyatini, yo'llar, inshootlar, turli qurilmalar,
aloqa va elektr ta'minoti qurilmalarining joriy va soz holatini ta'minlashi zarur. Poyezdning yurish yo'li jadvalda nuqtaning koordinatalar tizimida harakatlanishini aks ettiradi. Demak, odatda poyezdlar harakat grafigi 24 soatga tuziladi. Demak, harakat grafigi chizmada, demak, S poyezd tomonidan o'tilgan masofa, vaqt esa T bilan bog'liqligini ifodalaydi. Demak, grafikda tok yo'nalishdagi poyezdlar tepadan pastga chiziladi, juft tomondan keladigan poyezdlar esa pastdan tepaga qarab chiziladi. Demak, ushbu taqdimotda biz demak, poyezdlar harakat grafigining bir qismini ko'rishimiz mumkin. Demak, gorizontal chiziqlar A, B, V chiziqlar bular ajratish punktlari, ya'ni A punkti, B punkti va V punktlarini ko'rsatadi. Vertikal chiziqlar esa bular vaqtni ko'rsatadi. Demak, har bir bo'limi bu 10 minut ko'rsatgan. Har bir yarim soatda, demak, uzunlik, demak, chiziqli, uzilgan chiziq bo'lsa, har bir soati, demak, qalin chizig'ida ko'rsatiladi. Poyezdlar, demak, tezligi bo'yicha poyezdlar harakat jadvali parallel va noparallel bo'lishi mumkin. Demak, perigondagi yo'llar soniga qarab bir yo'lli va ikki yo'lli bo'lishi mumkin. Demak, bir yo'lli uchastkada poyezdlarning harakat grafigi. Ko'rib turganingizdek, demak, bir yo'lli harakat uchastkadagi poyezdlar harakat grafigi, demak, bitta poyezd stansiyaga yetib kelib, o'tib ketmagandagacha, demak, keyingi poyezd to'xtab turadi. Demak, o'tib ketgandan so'ng bitta poyezdimiz, keyingi poyezdimiz, demak, ma'lum vaqtdan keyin 2-3 minutdan keyin, demak, o'z harakatini davom ettirishi mumkin va hokazo. Demak, ikki yo'lli uchastkadagi harakat grafigi. Bu yerda ko'rib turganingizdek, demak, poyezdlarimiz perigonlarda bemalol kesishi mumkin. Ya'ni bu yerda tok va juft poyezdlarimiz har biri o'zining ajratilgan yo'li bo'yicha harakatlanib ketmoqda. Demak, juft va tok yo'nalish poyezdlar o'zaro, demak, mutanosibligiga qarab juftli va juftsiz grafiklarga ajratiladi va, demak, bir tomon poyezdlar harakat chiziqlarining o'zaro joylashuviga qarab pachkali, paketli yoki qisman paketli grafiklar deyiladi. Demak, hurmatli tinglovchi, ushbu ma'ruza bo'yicha ma'lumotlar shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.